Vazirlar Mahkamasi qoshidagi din ishlari bo'yicha qo'mita o'zbekistonliklarning nima sababdan Nobel mukofoti olmayotgani sababini aytdi. Qo'mita raisi o'rinbosari Nuriyman Abdulhasanga ko'ra, 18 yoshga kirmagan bolalar moda bo'lgani uchun masjidlarga boryapti va bu ularning Nobel mukofoti olishiga to'siq bo'lyapti. Maktab yoshidagi bolalar voyaga yetmadimi? Ular albatta o'zini maktabida bo'lish kerak. Maktabda ham qani qoyilatib qo'yayotgan bolalarni kim ko'ryapti? Nima uchun Nobel mukofotini biz olmayapmiz? Nimaga olmayapmiz? Chunki bizda o'lda-jo'lda hammasi. Bir unga yuboradi, bir bunga, yoki moda bo'lgani uchun hozir bora qolsin mashqga deyapti. Moda uchun mashqga jo'natyapti odamlar. Bolalarim, bolam mashqga ketdi deb ko'rsatish uchun. Bu narsa juda ham katta bir dard. Nuriyman Abdulhasan ta'kidlayotganidek, aynan masjid o'zbekistonliklarning Nobel olishiga to'sqinlik qilyaptimi? Avvalo musulmon bo'lgan holida Nobel olgan shaxslarga qarasak, shu vaqtgacha 12 musulmon Nobel mukofotini olgan. Ularning orasida hattoki hijob o'ragan musulmonlar ham bor. Boshqa din vakillari bilan solishtirganda Nobel olgan musulmonlar soni keskin darajada oz. Biroq 12 musulmonning Nobel olish fakti 18 yoshga to'lmasdan masjidga borganlar Nobel ololmaydi degan fikrni yolg'onga chiqarishga yetarli. Boshqa tomondan O'zbekistonda bolalar sho'rolar davrida 70 yil masjiddan chetlatildi. Keyinchalik Karimov boshqaruvining so'nggi 17 yilida bolalar turli sabablar bilan undan to'sildi. Mirziyoyev boshqaruvi davrida ham ayrim imomlar bolalar masjidga kelib siyib qo'yadi degan bahona bilan ularni masjidlarga kiritmayapti. Biroq bu muddat davomida masjidga qo'yilmagan bolalar orasidan Nobel sovrindori chiqmadi. Qur'on o'rganish yoki namoz o'qish bolaning dunyoviy ilmlarni olishga va natijaga erishishda to'siq bo'la olmasligiga O'zbekistonda ham ko'plab misollar bor. Toshkentdan 11 yoshli Ubay Qori Yahyoyev bunga bir misol. Ubay Qori 8 yoshida Qur'oni Karimni to'liq yodlagan. Oradan 3 yil o'tib esa Bulgariyada bo'lib o'tgan chegarasiz matematika 2017 matematika bo'yicha xalqaro olimpiadada g'olib bo'ldi. O'zbekistonliklarning Nobel sovrindorlari chiqmayotgani sababini balki boshqa joydan izlab ko'rish kerakdir. Masalan, ta'lim sifati. Shu vaqtgacha boshqa ishlarga majburlangan va maoshi ro'zg'or tebratishga zo'rg'a yetayotgan o'qituvchilar. Yoki jamiyatda o'z o'rnini topolmayotgan oliy ma'lumotlar. Urchigan korrupsiya Nobel olmaslikka sabab bo'layotgandir. Facebookda taniqli blogger Davronbek Tojialiyevning yozishicha, hali voyaga yetmasdanoq falakiyot ustozi Mirzo Ulug'bek 8 yoshida, tibbiyot ustozi Ibn Sino 10 yoshida, Imom Buxoriy 7 yoshida Qur'onni to'liq yod olgan. Masalaning yana bir muhim tomoni shundaki, O'zbekistonda vijdon erkinligi konstitutsiya tomonidan kafolatlangan. Ota-onalar bolalarni o'zi amal qiluvchi dinning ibodatxonasiga olib borishi yoki borishiga ruxsat berishi fuqarolarning bosh qomus tomonidan tasdiqlangan huquqi hisoblanadi. Vazirlar Mahkamasi qoshidagi diniy qo'mita esa 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni markaziy telekanal orqali masjiddan to'smoqda. Bu bilan fuqarolarning bosh qomusda ko'rsatilgan huquqini qo'pol ravishda buzmoqda. Bolalarni masjiddan to'sish haqida gap ketganda ijtimoiy tarmoqdagilar yana bir jihatga e'tibor qaratishadi. O'zbekistonda faqat musulmonlarning bolalari masjidlardan to'siladi. Boshqa din vakillarining ibodatxonalariga bolalar bemalol borishi mumkin. O'zbekistonlik musulmonlar nima uchun boshqalarga berilgan erkinlik va huquq bizga kelganida turli sabablar bilan cheklanyapti degan savol berib keladi.